Ko'pchiligimiz hayotimiz davomida ayrim faktlarni mutlaqo haqiqat deb qabul qilib yashaymiz. Biz ularni tekshirib o'tirmaymiz. Chunki ular juda mantiqiy tuyuladi. Chunki ularni hamma aytadi. Ammo tarix shuni ko'rsatadiki, insoniyat eng ko'p aynan aniq deb bilgan narsalarida adashgan. Bugungi videoda siz shunday faktlarni eshitasizki, ularni bilganingizdan keyin ayrim darsliklarga, ayrim kundalik gaplarga va hatto o'z fikringizga boshqacha qaray boshlaysiz. Inson miyasi faqat 10% ishlaydi. Bu dunyodagi eng mashhur noto'g'ri ishonchlardan biri. Bu fikr shunchalik keng tarqalganki, hatto ko'pchilik uni ilmiy haqiqat deb o'ylaydi. Motivatsion spikerlar aytadi, filmlarda ko'rsatishadi, internetda tinimsiz takrorlanadi. Ammo haqiqat shuki, inson miyasi deyarli to'liq ishlaydi. Agar miyamizning 90% ishlamaganida edi, miya jarohatlari bunchalik xavfli bo'lmasdi. Insultdan keyin odamlar ayrim funksiyalarni yo'qotmasdi. Oddiy qarorlar ham qabul qilinmasdi. Zamonaviy texnologiyalar va neyroskanerlar shuni ko'rsatadiki, hatto dam olayotganda, hatto uxlayotganda miyaning deyarli barcha hududlari faol bo'ladi. Bu 10% g'oyasi ilmiy emas, balki inson salohiyati cheksiz degan romantik afsona xolos. Odamlar chap miyali yoki o'ng miyali bo'ladi. Bu odam mantiqiy, demak chap miyali. Bu odam esa ijodkor, demak o'ng miyali. Bu fikr juda qulay, chunki u odamlarni tezda yorliqlash imkonini beradi. Ammo haqiqat boshqacha. Chap va o'ng miya ajralib ishlamaydi. Ular doimiy ravishda birga ishlaydi. Masalan, musiqa faqat ijod emas, balki matematik tuzilishga ega. Mantiqiy fikrlash ham tasavvur va obrazlarni talab qiladi. Ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, ijodkor odamda ham, muhandisda ham ikkala yarim shar faol ishlaydi. Bu bo'linish soddalashtirilgan tushuntirish uchun, ammo real hayotni aks ettirmaydi. Baliqlarning xotirasi 3 soniya. Bu gap shu qadar mashhurki, hatto masxara sifatida ishlatiladi. Ammo ilmiy tajribalar buni inkor qiladi. Baliqlar oylar davomida ma'lumotlarni eslab qola oladi. Olimlar shuni aniqlashganki, ular ma'lum vaqtda ovqat berilishini eslab qoladi. Signal va ranglarni o'rganadi. Hatto ayrim odamlarni tanib oladi. Bu afsona qayerdan chiqqan? Aniq manbasi yo'q. Shunchaki bir paytlar aytilgan va hamma ishonib kelgan yolg'on. Ko'p shirinlik bolalarni giperaktiv qiladi. Ko'pchilik ota-onalar bunga qat'iy ishonadi, ammo bu fikr ko'p marotaba tekshirilgan. Ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, shakar giperaktivlikni oshirmaydi. Bolalar shirin yegan paytida ko'pincha bayramda bo'ladi. Ko'p odamlar orasida bo'ladi, hayajonlangan bo'ladi. Shu sababli ular harakatchan bo'ladi. Shakar esa ayblanadi xolos. Bu yerda muammo psixologik muhit, ovqatdan emas. Sovuq havo odamni shamollatadi. Bu gapni deyarli hamma eshitgan. Derazani yop, shamollaysan. Ammo shamollash qanday paydo bo'ladi? Shamollash virus orqali yuqadi, sovuq orqali emas. Sovuq virusni yaratmaydi, kasallik keltirib chiqarmaydi. U faqat immunitetni biroz pasaytirishi, odamlarni yopiq joyda ko'proq tutib qolishi mumkin. Kasallikning asosiy sababi mikroorganizmlardir. Eng qo'rqinchli faktlardan biri, soch va tirnoq o'limdan keyin ham o'sadi. Bu fikr ko'plab qo'rqinchli hikoyalarda uchraydi, ammo bunga biologiya boshqacha javob beradi. O'limdan keyin hech narsa o'smaydi. O'sish uchun hujayra bo'linishi, energiya, qon aylanishi kerak. O'limdan keyin esa teri quriydi, tortiladi. Shuning uchun soch va tirnoq uzunroq ko'ringandek bo'ladi xolos. Tilning ma'lum joylari faqat ma'lum ta'mni sezadi. Bu ta'm xaritasi deyarli hamma darsliklarda bo'lgan, ammo bu noto'g'ri tarjima, noto'g'ri talqin natijasida tarqalgan. Tilning barcha qismlari barcha ta'mlarni sezadi. Shirin, achchiq, nordon, sho'r. Bular butun til bo'ylab seziladi. Farq faqat sezgirlik darajasida. Quyosh sariq rangda. Bu fikr bolalikdan miyamizga singib ketgan. Deyarli hamma quyoshni sariq deb tasavvur qiladi. Rasmlarda, multfilmlarda, hattoki darsliklarda. Ammo bu ko'zimiz va muhit bizni aldayotgan holat. Haqiqat shuki, quyosh aslida oq rangda. Quyoshdan chiqqan nur barcha ranglarni o'z ichiga oladi, ya'ni oq nur hisoblanadi. Unda nega biz uni sariq deb ko'ramiz? Sababi yer atmosferasi. Atmosfera ko'k va binafsha ranglarni kuchliroq tarqatadi. Sariq va qizil ranglarni esa ko'zimizga ko'proq qoldiradi. Natijada osmon ko'k, quyosh sariqdek ko'rinadi. Agar siz quyoshni kosmosdan atmosferasiz muhitda ko'rsangiz, u oddiy oq rangda porlaydi. Demak, biz ko'rayotgan rang quyoshning o'zi emas, bizning muhitimiz yaratgan effekt.
Multicasting odamni samaraliroq qiladi. Hozirgi zamonda bu juda mashhur fikr. Men bir vaqtning o'zida ishlayman, yozaman, eshitaman. Multicasting kuchli odamlar uchun. Ammo bu yerda juda katta xato bor. Inson miyasi bir vaqtning o'zida faqat bitta murakkab ishni bajaradi. Multicasting degani aslida tez-tez vazifalarni almashtirish, diqqatni bo'lish, miyani charchatish. Har safar diqqatni almashtirganda miya qayta moslashadi, vaqt yo'qotadi, xatolar ko'payadi. Ilmiy tajribalarda aniqlanishicha, multicasting qilayotgan odam bitta ishga e'tibor qaratgan odamga qaraganda sekinroq va kamroq sifatli ishlaydi. Eng qiziq tomoni, multicasting qilaman deb o'ylaydigan odamlar odatda eng yomon multicasterlar bo'lib chiqadi. Demak, bu samaradorlik emas, faqat samaradorlik illyuziyasi. Kam uxlasang, ko'proq ish qilasan. Bu fikr ayniqsa mehnatkashlik bilan bog'lanadi. Uyqu dangasalar uchun haqiqiy muvaffaqiyat uxlamaydi. Ammo biologiya bu fikrni butunlay inkor etadi. Uyqu miyani ta'mirlash jarayoni. Uyqu paytida miya keraksiz ma'lumotlarni o'chiradi, muhim xotiralarni mustahkamlaydi, stress gormonlarini kamaytiradi. Agar odam kam uxlasa, diqqat pasayadi, xotira buziladi, hissiyotlar nazoratdan chiqadi. Eng xavflisi, kam uxlaydigan odam o'zini yaxshi ishlayapman deb o'ylaydi. Ammo tashqi tomondan u ko'proq xato qilayotgan, yomon qaror qabul qilayotgan odam bo'lib ko'rinadi. Demak, kam uyqu yutuq emas, bu sekinlashgan miya. Xotira kamera kabi ishlaydi. Ko'pchilik shunday o'ylaydi. Bu voqeani aniq eslayman. Xato bo'lishi mumkin emas. Ammo xotira yozib qo'yilgan fayl emas, balki har safar qayta yaratiladigan jarayon. Har gal bir voqeani eslaganingizda miya uni qayta yig'adi, yetishmagan joylarni to'ldiradi, hozirgi hissiyotlar bilan aralashtiradi. Shu sababli ikki odam bir voqeani butunlay boshqacha eslaydi. Odamlar bolalik xotiralarini yaratib oladi. Bu degani siz yolg'on gapiryapsiz degani emas. Bu degani xotira hech qachon aniqlik bermaydi. Ko'zlarimiz dunyoni qanday bo'lsa shunday ko'rsatadi. Biz ko'rishga juda ishonamiz. Ko'rdim-ku, demak shunday. Ammo haqiqat shuki, ko'z faqat ma'lumot yuboradi, ko'rishni esa miya yaratadi. Ko'zingiz rangni, shaklni, masofani o'zi aniqlamaydi. Bularning barchasini miya solishtiradi, taxmin qiladi, oldingi tajriba bilan to'ldiradi. Shu sababli optik illyuziyalar ishlaydi. Miya mavjud bo'lmagan narsani ko'rsatadi. Demak, siz dunyoni ko'rayotganingizdek emas, miyangiz tushunganidek ko'rayapsiz. Inson hozirgi lahzada yashaydi. Biz hozir deyishimizni yaxshi ko'ramiz, ammo bu ham to'liq haqiqat emas. Miya tashqi signallarni darhol qabul qilmaydi. Ularni qayta ishlaydi. Ko'rish, eshitish, sezish, bularning barchasi bir necha millisekund kechikadi. Demak, siz hozir deb qilayotgan lahza aslida allaqachon o'tib bo'lgan lahza. Biz doim bir oz o'tmishda miyamiz yaratgan hozir ichida yashayapmiz. Odamlar o'zlarini o'zlari yaxshi biladi. Bu juda keng tarqalgan ishonch. Men o'zimni bilaman, men qanday odam ekanimni tushunaman. Ammo psixologiya boshqa narsani ko'rsatadi. Odamlar o'z xatolarini oqlaydi, yutuqlarini kattalashtiradi, kamchiliklarini inkor etadi. Biz o'zimiz haqimizda ijobiy versiyani yaratamiz va unga ishonib ketamiz. Shuning uchun o'zimizni noto'g'ri baholaymiz, boshqalarni esa keskin hukm qilamiz. Demak, o'zini bilish tug'ma emas, o'rganiladigan va juda qiyin jarayon. Hamma ishongan narsa albatta to'g'ri bo'ladi. Bu eng xavfli noto'g'ri ishonch. Tarixga qarang. Yer tekis deb ishonishgan, quyosh yer atrofida aylanadi deb o'ylashgan. Ko'plab aniq faktlar keyin rad etilgan. Eng ishonchli ko'riladigan yolg'onlar aynan hamma ishonadigan yolg'onlar bo'ladi. Ilm-fan shubha bilan boshlanadi, savol beradi, tekshiradi. Agar savol bo'lmasa, taraqqiyot ham bo'lmaydi. Inson miyasida bo'sh xotira joyi bor. Xohlasak hammasini to'ldira olamiz. Ko'pchilik shunday o'ylaydi. Xohlasam hammasini yodlab olaman. Miyamda joy yetarli. Bu fikr juda mantiqiy tuyuladi, chunki miya saqlash qurilmasiga o'xshatiladi. Ammo bu taqqoslash xato. Miya fleshka yoki qattiq disk emas. Xotira alohida joyga yozilmaydi. Bitta joyda saqlanmaydi. Kerak bo'lsa, o'chirilmaydi. Miya ma'lumotni bog'lanishlar orqali saqlaydi. Har yangi bilim eski bilimlarni o'zgartiradi. Shuning uchun yangi ma'lumot ba'zan eski xotiralarni buzadi. Ortiqcha o'rganish chalkashlik keltirib chiqaradi. Demak, muammo joyda emas, muammo tartibsiz o'rganishda. Inson mantiqiy qaror qabul qiladi. Biz o'zimizni mantiqiy mavjudot deb bilamiz. Men faktlarga qarab qaror qabul qilaman. His-tuyg'ularga berilmayman. Ammo psixologiya boshqacha manzara ko'rsatadi. Inson qarorni avval hissiyot bilan qabul qiladi, keyin mantiq bilan oqlaydi. Ko'plab tadqiqotlar shuni ko'rsatgan. Bir xil ma'lumot turli emotsiya bilan berilsa, qaror butunlay o'zgaradi. Masalan, qo'rqib turgan odam xavfni oshirib baholaydi. Xursand odam xavfni kamaytirib ko'radi. Mantiq ko'pincha haqiqatni topish uchun emas, o'z qarorimizni oqlash uchun ishlatiladi. Demak, biz o'ylagandek sovuqqon emas ekanmiz.
Miya doim haqiqatni izlaydi. Bu juda chuqur, noto'g'ri ishonch. Ko'pchilik o'ylaydi, miya haqiqatni bilishni xohlaydi. Ammo haqiqat shuki, miya haqiqatni emas, qulaylikni izlaydi. Miya uchun eng muhim narsa tez qaror, kam energiya, xavfsizlik hissi. Shuning uchun stereotiplar paydo bo'ladi, noto'g'ri xulosalar mustahkamlanadi. Odamlar faktlardan ko'ra ishonchga yopishadi. Haqiqat og'ir bo'lsa, miya uni inkor qiladi. Shu sababli odamlar aniq dalil bo'lsa ham fikrini o'zgartirmaydi. Agar biror narsani juda xohlasang, albatta erishasan. Bu fikr motivatsion videolarda juda mashhur. Faqat ishon, yetarlicha xohlasang bo'ldi. Ammo bu ham xavfli soddalashtirish. Xohishning o'zi yetarli emas. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, faqat ijobiy tasavvur qilish real harakatni kamaytiradi. Sababi miya natijani tasavvur qilib, go'yoki unga yetgandek his qiladi. Bu esa harakatni sekinlashtiradi, intizomni pasaytiradi. Haqiqiy natija real to'siqlarni oldindan ko'rish, noqulaylikka tayyorlik orqali keladi. Odamlar faktlar orqali ishontiriladi. Biz shunday deb o'ylaymiz. Agar dalil bo'lsa, odam fikrini o'zgartiradi, ammo real hayotda bu kam ishlaydi. Odamlar faktlar bilan emas, identitet bilan ishontiriladi. Agar fakt odamning dunyoqarashiga, e'tiqodiga, men kimman degan tushunchasiga qarshi kelsa, u fakt rad etiladi, masxara qilinadi, inkor qilinadi. Shuning uchun bahslar foydasiz bo'lib ko'rinadi. Odamlar o'z fikrida qoladi. Bu insonning ojizligi emas, bu miyaning himoya mexanizmi. Agar siz bu faktlarni eshitib, men buni boshqacharoq tasavvur qilar edim degan bo'lsangiz, demak video maqsadiga yetdi. Eng xavfli narsa bilmaslik emas, eng xavfli narsa bilaman deb o'ylash. Agar video davom etishini xohlasangiz, like bosing va obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoda insonlarni yana ham o'ylantirib qo'yadigan faktlar bo'lishi mumkin.